bo'ladi de, yevropeyskiy tam yo'nalishda soundlar yevro bo'ladi, lekin bizni klipni ba'zi ana bizan xalqimiz internet yaqinroq narsa olamiz de, ya'ni odamlar ko'rganda shu qo'shuvni ko'proq esda qolish uchun bizni internetga yaqin masalan klipni sal shu yo'nalishimizni yevropaga qarab ketmadik-da, chunki prim yevropaysk bo'lish kerak bu narsani deb qiynalayotganimiz yo'q-da. Balki naborot bizani xalqimiz tushunsin shu narsani. Qanaqada biz ham internetga yaqinroq bo'lsin degan maqsadi shunaqa bo'lgan. Muxlislarimizga yana bitta yangiligimiz bor. Bizni Mono Music Line labelida uchalamiz. Men Afruza va Yoqubxo'jayev. Premyeradan kutinglar, juda ham chiroyli Kliplar ketma-ketligi albatta juda ham tez kunda va tez suratda taqdim etiladi muxlislarimizga. Mono Music Line'dan hamda bizdan katta-katta yangiliklarni kutib qoling. Thank you.